Hamma gap kalladami yoki salladami? Ko'rib turganingizdek, российский президентский норка kepkalarimiz kelgan. Aql yoshdami yoki boshdami? Agar yoshi ulug'larda aql ko'p bo'lsa, otalaringizga shunday норка papaklarni xarid qiling. Rossiya mahsuloti. Yoshing 40 dan o'tgan so'ng bu na sevgi, bu sevgi klipida kiyilgan норка российский papakimiz. O'g'illarni uylantirib, qizlarni chiqarib bo'lgan yoshi ulug' otalarimiz uchun ko'rib turganingizdek Sherazi papaklarimiz. 40 xil assortimentdagi kiyib turganimning норка variantdagi, Sherazi variantdagi, qo'limdagi yumshoq bo'lib turadigan Rossiya mahsulotlari bo'lgan papaklarimiz kelgan. Agar baholari bilan to'liq videosini ko'raman desangizlar, kommentariya plyus qoldirib qo'ysangizlar, men sizlarga to'liq baholari bilan ishlangan videosini tashlab qo'yaman. Ko'rib turganingizdek, keng assortimentda papaklarimizni kelganmiz. Xohlasangizlar, женский variantdagilarimiz ham bor do'stlar. Ro'mollar ham bor, женский ni и papak varianti ham bor do'stlar. Butun O'zbekiston bo'ylab dostavkalarimiz bor. Kommentariya plyus qoldiring. Men sizlarga to'liq baholar bilan ishlangan videoni tashlab qo'yaman. Kral Brend hamma o'xshashingizdan ishda.